بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وصل, وصل الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزّ برادرلر توحيد كتاب دن بوجن درس لارمز براس دكتور كول شو درسنا بوجن تا إفطارلك يا inshaalloh bu darslardan biz e, ilmiy ma'noda barokatlar niyat qilamiz shu bilan birga ahli sunna val jamoaning imomi peshvosi bo'lgan imom maturidiy rahimaulloh haqlarida turli noloyiq gaplarni gapirayotgan odamlarga aynan imom maturidiyning o'zlarining kitoblaridan raddiyalar berish maqsadimiz bor zotan e, ba'zi masalalarda bugun o'zaro e, aytayotgan gaplariga zid e, tasarruf qilayotgan odamlarni ko'ryapmiz masalan ba'zilar chiqyaptida davo qilyapti falonchi adashgan pistonchi xoyin falonchi yolg'onchi deb davo davo qilingach ya'ni bu davoyiga isbot talab qilinsa yoki qarshi tarafning o'sha davoga nisbatan javobini taklif qilinsa davo qilgan odamlar qochyapti bu shar'iy nuqtai nazardan nojoiz bo'lgan mavzu nima uchun chunki bir inson o'zi isbotlay olmaydigan o'zining tushunchasi bilan o'zi xulosa qilgan gapi bilan odamlarga bir kishini yolg'onchi deyishligi joiz emas shar'iy tarafdan joiz emas alloh subhan va taolo islomni qonun shariat qilib joriy qilar ekan aynan insonlar o'rtasidagi bunga o'xshagan narsalarda asos mezon qilib payg'ambar alayhissalotu vassalomni yubordi u kishining ilmlari bizga qoldirgan meroslari ulamolar tomonidan usul qoida metodologiya qilib ishlab chiqildi bu metodologiya bilan odamlar davo qilishlikdan oldin o'ylaydigan bo'ldi xohlagan inson xohlagan gapini gapirib ketavermasligini tushundi chunki gapirsa gapiga javob berish kerak bo'ldi hozir o'sha jazo olmaganligi uchun ular bu e, toifadagi odamlar siz bilan bizdan ko'ra davoni shariat deb qichqirayotgani bilan asli o'zining hayotida shariatga mutlaqo zid ish qilishyapti biz bu zid ishlarni qarshisiga e, shariatni qo'ymoqchimiz va shariatning qonun qoidalariga ko'ra bir kishini ayblaydigan odamga o'sha kishining o'zini kitoblaridan javob berib qo'yyapmiz inshaalloh bu e, aqidamiz ma'nosida ham manfaati bor undan tashqari turli tuhmatchilarga yetarli javob hisobida o'tadi inshaalloh robbil alamin va albatta bunga o'xshagan suhbatlarimizga davosi bor odamlar bo'lsa yana suhbatga tayyormiz yuzma yuz madaniy ilmiy bahs qilishlikni qila e, olamiz birodarlar e, biz alloh va taoloni ko'rish masalasida motazilalarning noto'g'ri fikrlariga qarshi imom moturidiyning aqida ahli sunnaning aqidasidagi usullarini keltirayotganlarini ko'rgan edik shu bilan birga mujassimalar bor alloh olloh va taoloni xuddi odamni singari ko'rishlik da'vosini qilgan allohning hududi chegarasi bor deb davo qilgan alloh subhanava taoloni jism deb nomlagan toifalarga ham raddiyalar berib kelayotgan edik bugun shu raddiyalarning e, e, ushbu joyga keldik inshaalloh mutazilalarning davosiga ko'ra alloh subhana va taoloni ko'rish go'yo ollohni ko'rish unga jism e, isbot qilib qo'yish bo'ladi va u ya'ni hudud chegara inson tasavvur <laughs> qilib ko'radigan <laughs> narsa bo'lib qoladi shuning uchun joiz emas ollohni ko'rib bo'lmaydi deb da'vo qilishgan edi shunga qarshi imom maturidiy o'zlarining hujjatlarini keltiryaptilar <laughs> bir <laughs> qancha hujjatlarni yuqorida keltirdilar bir qancha hujjatlarni va navbatdagi ularning qur'on va sunnatdan tushungan mantiqlarini noto'g'ri ekanligiga qur'on va sunnatning o'zidan ularga mantiqan dalillarni keltiryaptilar ho'p bugun bir yuz qirq ikkinchi betdan o'qiymiz shundan davom etamiz bir yuz qirq ikkinchi betni eng oxirgi abzasidan bakur tubol o'g'lini tahqiqi bilan bu imom maturidiyning tavhid degan kitoblari yettinchi yettinchi dalil bismillahi rohmanir rohiym va aydon إن الله تعالى وعد أن يجزي أحسن مما عملوا به في الدنيا ولا شيء أحسن من التوحيد وأرفع قدرا من الإيمان به إذ هو المستحسن بالعقول. والثواب الموعود من جوهر الجنة حسنه حسن التابعي وذلك دون حسن دون حسن العقل

idrok qila olmaydi idrok masalasini to'xtaymiz ollohni ko'rmasdan turib ya'ni ko'rmaslik bilan idrok qilmaslikni orasida farq bor agar ollohni ko'rib bo'lmaganda edi alloh taolo la tudrikuhul absor demas edi ollohni ko'rib bo'lmaydi deyardi idrok qila olmaysizlar deyapti shuni misollarini keltirdilar idrok qilolmaslikni misollaridan yana biri hadrati muso alayhissalom robbi arini anzur ilayk dedilar robbim manga o'zingni ko'rsat robbim manga o'zingni ko'rsat man senga qaray dedilar payg'ambar bu gapni gapirishligi rob taolo to'g'risidagi u kishining ilmi borligiga dalolat qiladi bu ollohni tanimagan e, banda risolatga loyiq bo'lmaydi demak ollohni ko'rish bor faqat dunyoda ko'rish yo'qligini u kishi bilmayaptilar o'zi ishtihod qilyaptilar ollohni kalomini eshitdim man endi ollohni o'zini ko'rsam deb shavq bilan so'radilar alloh taolo u kishini dunyoda ko'rolmasligiga misol qilib undur ila jabalin toqqa qarang dedi agar o'rnidan siljimay qimillamay tura olsa unda ko'rasiz dedi mana bu oyatni dalil keltirib imom maturidi aytyaptilarki sizlar bu oyatni noto'g'ri tushunyapsizlar ko'rolmaydi deb o'ylayapsizlar bu joyda shartlar bor o'rnida istiqror qilib turolmaydigan joyda ollohni ko'rolmaysiz olloh buni iroda qilmadi sizga ko'rsatmadi eshittirdi kalomini lekin o'zini ko'rsatishni iroda qilmadi demak istiqror bor joyda tog'lar parchalanib ketmaydigan joy qayer jannatda demak ko'rsa bo'ladi shundan kelib chiqadi deyaptilar va shul misollarni keltirib va bir joyda aytdilarki alloh subhana va taolo jannatdagilarni eng go'zal mukofot bilan mukofotlaydi va ziyoda degan jannatdagi mukofotlardan ham ziyoda mukofot beraman dedi zotan jannatdagi mukofotlar inson tabiatiga muloyim bo'lgan mukofotlar edi yemoq ichmoq dam olmoq suv bo'yida o'tirmoq anhorlar ustida o'tirish Ee, ya'ni ayollar hurlar bu bu jannatning barcha ne'matlarini mulohaza qilsangiz biz dunyoda e, ya'ni lazzatlanishimiz mumkin bo'lgan narsalar bilan va'da qilindi lekin alloh taolo va ziyoda deyapti bu jannatdagi ne'matlardan ko'ra ziyoda ne'mat bor u nima e, mana shuni keltirib aytyaptilarki mana shu ziyoda degan tafsirning e, oyatning tafsirida mutavotir darajada hadas kelgan hadis kelgan u allohni jamoali ekanligida demak hadis keldimi iymon keltiramiz deganlar payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarini keltirdilar oltinchida yuqoridagi oldingi darsimizni bir eshitilsa bugungi darsimizni e, biroz qo'shib ketishlik oson bo'ladi endi aytyaptilar yettinchi dalil xuddi Şu shuningdek yuqoridagi oyat hadis mutavotir hadislar aqliy man mantiqiy dalillarni keltirib endi yana mantiqiy dalillarni davom ettiryaptilar yana dalillardan bittasi alloh va taolo musulmonlarga dunyoda qilgan amallarini eng go'zal mukofot bilan mukofotlashlikni va'da qildi biz dunyoda nima amal qilgan bo'lsak bundan ko'ra go'zalroq mukofot berishligini va'da qildi qur'oni karimda va'da qildi azu billahi mina shaytonir rojim ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون تاب سورة بريوس يقول ما برينش آيات أتشبك رسالة وشجع إذا الله سبحانه وتعالى قيان أه... أمال لردن كورا جزال راق مكافات بريشو بو حالتنا يعني إفادة قليبت bizni dunyodagi qilayotgan amallarimiz masalan deylik e, zino qilmagan odamga jannatda o'sha şey, zinodan saqlangani uchun hur beriladi dunyoda mast qiluvchi moddalarni iste'mol qilmagan bundan saqlangan odamga jannatda o'sha şey, e, xamirlar mast qiluvchi ya'ni uni e, ko'ngil aynishi bosh og'rig'i yo'q bo'lgan mast qiluvchi ne'matlar beriladi dunyoda birovning haqqidan hazar qildi oxiratda shuning muqobili beriladi dunyoda birovga zulm qilmadi oxiratda unga adolat bilan alloh taolo o'zini fazlini beradi shunga o'xshagan ahsanini beradi dunyoda nima ish qilgan bo'lsak uning ahsanini beradi endi savol tug'iladi imom motridiy mo'tazillilarga savol beryaptilar ho'p dunyoda qilayotgan ibodatlarimiz ichida eng go'zali qaysi edi tavhid allohni yakka deb bilishimiz eng go'zal ibodat buning go'zalrog'i nima bo'ladi tavhid uchun tavhidga ki, iymon keltirganimiz uchun iymonning qadrini bilib bunga bo'yin singanimiz uchun iymonning qadrini bilganimiz uchun dunyoda bunga amal qilyapmiz bundan go'zal mukofot berish kerak nima bo'ladi tavhid aqidasidagi inson o'zining robbini ko'rish bilan mukofotlanadi bu insonning mijozidan kelib chiqqan ne'mat emas bu insonning iymoniy hissiy ruhiy ya'ni aqliy maslagidan kelib chiqqan ne'mat biz ollohga tavhidni iymon keltirar ekanmiz aqlimiz ongi shuurimiz bilan iymon keltiramiz bu amalning mukofoti bo'lishi kerak va go'zalroq bo'lishi kerak dunyodagi tavhiddan go'zalroq ne'mat nima allohning jamoli shuni misol keltiryaptilar il zotan iymon va tavhid aql bilan uni go'zalligi his qilinadi ya'ni bir oqil odam eng go'zal ne'mat mana shu desa o'sha go'zal hisoblanadi ya'ni uni yeb ko'rib bilolmaysiz ichib ko'rib tatib bilolmaysiz iymonning lazzatini iymon keltirgan o'sha asosda hayot kechirgan odam aqli shuuri bilan his qiladi va'da qilingan ne'matlar jannatning javharidan bo'lgan ya'ni jannatda biz yemoq ichmoq ayollar boshqa hamma narsalar bu bizning mijozimiz go'zal sanagan narsalar dunyoda eng pokiza narsa nima misol uchun sizga o'sha pokiza narsani eng go'zalini beradi jannatda alloh taolo nomi bir xil bo'ladi masalan olma masalan anor bor anjir bor zaytun bor xurmo bor asal bor sut bor jannatda dunyoda ham bor bular eng go'zal taomlar ne'matlar shu ne'matlarning go'zalrog'i jannatda bor ismi o'xshaydi asli ne'mat bu dunyoning ne'matiga o'xshamaydi eng go'zal ne'mat bor bular biz birodarlar e, mijozimiz bilan lazzatlanadigan ne'matlar lekin husnul aql lekin aql go'zal sanamagan narsalar ham bor ya'ni aql go'zal sanaydigan narsalar ham bor aql egalari go'zal demasa u go'zal bo'lmaydi bo'lmaydideyaptilar bu yerda endi nima demoqchilar ya'ni yemoq ichmoqdan tashqari ham go'zal ne'mat bor u ne'matning mukofoti nima bo'ladi tavhid uchun nima mukofot olamiz ollohga yakka deb ibodat qilgan ollohga e, iymon bilan itoat qilgan insonlarga bu iymonining evaziga bundan ko'ra dunyodagi bu lazzatdan ko'ra go'zalroq lazzat nima bo'ladi mana shunga ko'ra olloh bo'ladi deyaptilar ollohni jamoli bo'ladi ko'rish mo'tazilalarni ollohni ko'rib bo'lmaydi degan gaplariga dalil keltiryaptilar yana bizning mijozimiz mijozimiz yaxshi degan narsa u mijozi lazzatlanmaydigan tarafdan ham seziladi nima degani eh? maloikalarda mijoz yo'q maloikalarning tabiati yo'q ular jannatda yuradi lekin jannatning lazzatlaridan lazzatlanmaydi chunki ularda tabiat yo'q ular xuddi e, e, lazzatlanmaydiyu tabiatlaridagi bo'lgan narsani go'zal sanashadi masalan jannatdagi narsa go'zal ekanligini sanashadiyu lekin lazzatlanishmaydi xuddi shu singari jahannamning zaboniyalari jahannamdagi zaboniyalar jahannamda yurishadi lekin ularning tabiatlari mijozlari azoblanmaydi aql bilan idrok qilish mumkin lekin u tabiatan mijozan uni lazzatlanish yoki azoblanishdan xoli bo'ladi mana <laughs> shuning uchun ham ollohni ko'rishlik masalasida mutazilalar o'zlarining tabiatlaridan hisoblab ko'rib bo'lmaydi deyishdi tabiatlariga kelib chiqib ko'rsak qanaqa qilib bo'ladi qanaqa qilib unda joiz bo'ladi deb o'zlarini tabiatlaridan kelib chiqdi insoniy bashariy mezondan kelib chiqdi imom motrida aytyaptilarki yo'q insoniy bashariy bo'lmagan mezonlar ham boru farishtalarni mezoni insoniy bashariy mezonga tushmaydi boshqa olam u olamdagilarning tabiati lazzatlanmaydi biz ovqat yegani singari lazzatlanmaydi u joizku xuddi shuni singari bu joyda nimadan qo'rqyapsizlar tashbehdan nimagadir o'xshatib qo'yishdanmi bunga hojat yo'qki farishtalarni nimagadir o'xshatib qo'yish yo'qku bizda bo'ldi farishtalar bor bor lazzatlanmaydi lazzatlanmaydi ular ular buyruqni bajaradi deyapmizu xuddi shun singari mana shunga o'xshagan misollardan kelib chiqsa ham ey mo'tazilalar sizlarning aqliy qarashlaringni noto'g'ri xulosasi bor bu joyda qanday xulosa allohni ko'rishlik lozim desak qo'rqinch yo'q ko'ramiz deymiz bo'ldi olloh dunyoda uning jalolasini ulug'lagan kishilar tavhid ibodatda iymonning lazzatini dunyoda qabul qilgan kishilarga undan ko'ra go'zalroq ne'matni berish kerak bu allohni ko'rish bo'ladi dunyoda o'sha şey, haromdan parhiz qilgan odamlarga Ta alloh taolo jannatda haloldan oldilariga ne'matni qo'yadi endi ibodat qiluvchi bandalar dunyoda bu ibodatlarining kimga qilayotganligini ko'rishni xohlaydi bandaning tabiatida bu bor qani man ibodat qilayotgan robni ko'rsam deydi insondagi shu tabiatni o'zi ham rob taoloni ko'rishlikka dalolat qiladi chunki alloh taolo boshqa narsalarni biz parhiz qilib dunyoni o'zida o'sha oldimizga keltirilgan ne'matlarni jannatda hozirini ko'ramiz demak buning e, aqliy bo'lgan aql bilan sezilishi aql bilan lazzatlanishi his bilan lazzatlanishi mumkin bo'lgan ma'naviy lazzatlar e, ichida go'zalrog'i bor u nima alloh va taoloni jannatda ko'rish ala quvvata illa billah deyaptilar alloh va taolo barchalarimizni o'sha ne'mat bilan o'zi mukofotlasin ya'ni g'aybga biz g'ayb bo'lgan ollohga ibodat qilayotganimizni hozir bo'lishligiga aylanadi bu allohni ko'rishlik biz g'ayb deb g'aybga -ke iymon keltirganmiz va uni hozirda ko'rishligimiz bilan mukofotlanamiz لكن ادراک إدراك مسالة إن کلامس إن شاء الله. ثكزين دلیل وأيضا إن كلا يجمع على العلم بالله في الآخرة العلم الذي لا يعتريه الوسواس وذلك علم العيان لا علم الاستدلال وكثرة الآيات لا تحقق علم الحق الذي لا يعتريه ذلك دليله قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة الآية وما ذكر من استعانة الكفرة بالتكذيب في الآخرة وإنكار الرسل وقولهم لم نمكث إلا ساعة في النهار وغير ذلك يا يعني نجندت biz alloh va taoloni ko'rish mavzusida mana bugungi kundagi vaziyatlardan kelib chiqib shunday bir ilmiy asosga ega bo'lamizki ya'ni ilmiy dalilga ega bo'lamizki dalilning ehtiyoji qolmaydi buni nima deyiladi ilmul ayon deyiladi ya'ni ilmul yaqin bu e, aynal yaqin dedi alloh taolo ayni yaqin bilan alloh va taoloni ko'ramiz ilmi yaqin bilan ko'ramiz la ilmul istidlal dalil talab qilish qandaydir nimalarnidir hujjati mezoni bilan ko'rmaymiz ochiq ayon alanan ko'ramiz dalillarning ko'p bo'lishligi dalillarning ko'p bo'lishii haqning ilmiy asosda haqiqatga ro'yobga chiqishligini ifoda qilmaydi ya'ni yuqorida bitta jumla qolib ketibdi shunday ilm bilan ko'ramizki la yatarihil vasvaslar -vas. vas vasvaslar u ilmni o'rab ololmaydi biror shubha qolmaydi allohni ko'rganimizda vasvas qolmaydi oldida shubha qolmaydi buni otini ilmu iyon deyiladi ya'ni la almu istidlol dalab dalil talab qilish ilmi deyilmaydi de? ya'ni ilmi yaqin aynan ko'rinadigan ilm deyiladi masalan e, deylik biz bugun g'aybga iymon keltirdik to'g'rimi kofirlar nima dedi olloh yo'q dedi ba'zilari mushrik ollohni shirk e, keltirdi ollohga ke. ular bilan bizning robyo farq nima biz dalillarni qanoat hosil qilsakda lekin g'aybga iymon keltirdinbiz lekin kofirlar nima qildi ular dalil keltirilgan bilan uni qabul qilgani yo'q ularning ilmi istidloli emas ularga dalil keltirsangiz ham ollohni tan olmaydi masalan alloh olloh va taolo qur'onda aytyaptiki agar agar biz ularga farishtalarni tushirsak va kallamahumul mavta oyatni davomi shunaqa edi menimcha hozir ko'raylik hmm?

o'lik qayta tirilib gapirsa mana shunaqa oxirat bor desa va e, ular hamma narsaga ular e, dalilni bitta bittadan keltirilsa ham nima qilishadi makanui minu iymon keltirishmaydi illa ayasha alloh faqat olloh xohlaganlarigina iymon keltiradi lekin ko'pchilik johildir buni bilmaydi deyapti alloh taolo mana shu e, oyatni dalil keltirib aytyaptilarki allohni ko'rishlik istidloli bo'lmaydi qiyomat kunida istidloli bo'lmaganligi uchun ey mo'tazilalar sizlar dalil bilan ollohni borligini isbotlashlik mezoni asosiga ollohni jannatda ko'rib bo'lmaydi degan xulosani qo'yishinglar noto'g'ri nimaga chunki dalil kerak bo'lmaydi qiyomat kunida ollohni ko'rgan zotlarga dalil kerak emas o'zi zotdan iymon keltirganmiz ko'ramiz u ilmi yaqin bo'ladi kofirlar zotan dunyoda iymon keltirmagan qiyomatda aniq ular ko'rmaydi alloh subhanava taoloni shunday bo'lgandan keyin dunyo maydonidagi dalillarimizni e, misol keltirib buni orqasidan siz shaxsiy xulosa chiqarib ana ollohni ko'rib bo'lmaydi deyishingiz noto'g'ri deyaptilar hop bu joyda yana ko'p narsalarni keltiryaptilar biz e, idrok masalasiga to'xtasak mana joyida aytyaptilar fqi abu mansur ollohni ko'rishlikni biz idrok bilan demaymiz ya'ni idrok qilamiz chegaralarini hamma yog'ini ya'ni qamrab ol olamiz demaymiz chunki olloh taolo nima dedi qur'ondad ya'ni imom maturidiy bir gapni gapirar ekanlar ahli sunnaning gapi bu derkanlar orqasidan darrov nima qilyaptilar oyat keltiryaptilar imom maturidiyga u kishi adashgan deyayotgan odamlar e, dalil qur'on keltirmaydi deyotgan edi bu kishi ollohni biz idrok qilamiz demaymiz ko'ramiz deymiz mu'tazilarga raddiya berar ekanlar idrok qilish bilan ko'rishni farqi bor nima uchun idrok qilmaymiz deymiz chunki oyat bor deyaptilar la absor ko'zlar uni idrok qilolmaydi chunki alloh subhanava taolo o'zini ko'rishlikni inkor qilmadi balki idrokni inkor qilib maqtadi alloh taolo shunday zotki uni idrok qilib bo'lmaydi bu alloh subhanahu va taoloning kamolotiga ke dalolat qiladi ya'ni kamolot sohibi mutlaq hokim bo'lgan zot ekanligiga dalolat qiladi ollohni ko'ri bo'lmaydi deganda edi unda ojizlikka dalolat qilardi idrok qilib bo'lmaydi desa kamolatga ulug'likka azamatlikka dalolat qiladilloh taoo o'zi inkor qilgani yo'q alloh hava taoloni ilm bilan ihota qilib bo'lmaydi qilib ya'ni o'rab har tomondan chegarasini chegara unga nisbat bermaymiz biz taho surasida shuniy aytyapti olloh taolooyaolloh taolo bu joyda ilmni vojibligiga dalolat qilishni aytyaptida lekin ihotani allohni ihota qilib o'rab olishlikni joizemasligini aytyapti ilmni sobit qilyapti qilyaptixuddi shuni singari ilm bilan ihota qilolmaysiz degani xuddi de ollohni idrok bilan ko'rolmaysiz degani lekin ko'rasiz ilmni inkor qilmadi ilm bilan ollohni ihota qilib qamrab ola olmaganingizdek ollohni ko'rishligingizda idrok bilan ko'ra olmaysiz deyapti endi idrokka aytadilar vaidrok ihota degani qamrab olish degani idrok siz bir narsani qaraganingizda o'shani qamrab ola bilsangiz idrok bo'ladi masalan osmonga tikilsangiz osmonni qamrab ololmaymiz biz ya'ni idrok qila olmaymiz osmonni ko'rib turibmiz idrok qila qilolmaymiz shunisingarik kunduzini idrok qila olamizmi idrok qila olmaymiz kunduzini ko'ramiz mana bugun kunduzi bo'ldi deymiz idrok qila olmaymiz nimaga qamrab oladigan bizda oddiy maxluqni qamrab oladigan qobiliyatimiz yo'q lekin soyani idrok qilamiz nimaga soya tushsa soyani chegarasi bor chegara bo'lganligi uchun biz aytamizki ha ihota o'rab oldik idrok qilyapmiz soya deyapmiz lekin qorong'ulik tushganda soya yo'qoladi soya yo'qolgandan keyin qorong'ilikni ham idrok qilolmaymiz lekin ko'ramiz idrok masalasini aytyadilar alloh taolo chegara sifatidan oliydir alloh taoloni ihota qilib idrok qilib qamrab olib ko'rishlik yo'q ko'ramiz u butun borliqni yaratgan zot ko'ramiz oddiy u yaratgan maxluqlarda biz idrogimiz yetmayapti chegarasi hududini topolmayapmiz lekin ko'rib turibmiz ollohni ko'ramiz xuddi uni xat chegara nisbat berishlik bilan emas ko'rish bu idrok idrokmas ya'ni agar ollohga chegara nisbat bersak buni o'sha şey, usmon dorimiyga o'xshagan şey rahimaulloh ba'zi odamlar ollohni chegarasi bor haddi bor degan davoni qilishgan ollohni chegarasi bo'lsa uni chegaraga ihota qilib olgan boshqa katta maxluq yoki boshqa katta narsa bo'lib qoladi adubilahasha illah alloh taolo undan pokdir subhanallohi amma yushrikun alloh shirk keltirgan odamlardan nisbatdan pokdir demak biz zotan ollohga nihoya chegara e, hudud belgilamaymiz chunki alloh taolo undan oliy zotdir annahu -oh vahidiyyuzat alloh taolo bu borada yagona zotiy sifati yagona bo'lgan zot zotzotan chegara nima degani bir juzlarning bir biriga bog'lanib turadigan joyi mana manbu kitobning chegarasi tugashi bilan keyingi kitob boshlanyapti bu tugashi bilan keyingi kitob boshlanyapti chegaralar bir biriga juzlarni bog'lab turadigan hududlar alloh taolo bunaqa hududdan pokdir zotan zotan ba'zi narsalarni e, biz o'zining haddi chegarasidagina idrok qila olamiz idrok o'zining haddi chegarasini topganimizda bilinadi masalan tam tamni totib ko'rib ma'lum bir chegarada bilamiz achchiqmi shirinmi chegarasi bor <laughs> uni laun rang rangni ham bilamiz qanaqa qilib bilamiz xad bilan bilamiz bu nimaga oq bu nimaga qora oqqa nisbatan qoraligini bilamiz agar hamma joy oppoq bo'lsa oqni biz idrok qilolmaymiz chegarasi yo'q ya'ni kunduzini idrok qilolmayapmiz shunga o'xshagan tam u ham oiha hid narsalarning xususiyatlarining chegarasi bor rangni chegarasi bor hidning o'zini chegarasi bor e, tamning zavqning chegaralari bor shular bilan bilinadi al alloh taolo barcha narsalarni bilish tanish idrok qilishimiz uchun ularni chegaralab qo'ydi ya'ni nisbiylik nazariyasi haqida gap ketyapti ya'ni bir ma'noda uni bunga buni bunga mo'ljallab biz taniymiz bilamiz o'rganyapmiz tt hattoki aqllarni ham chegarasini bilamiz biz bir odam bilan gaplashsangiz aqli saviyasi yaxshi ekanligini ajratamiz nimadan bilasiz gap so'zidan yozuv chizuvidan ilmiy faoliyatidan ajratasiz yo e, aqli o'rtacharoq yoki kuchli yoki saviyali yoki saviyasiz deysiz arodlar ham shunaqa ya'ni bizga ko'rinib turgan narsalar hamendi olloh subhana va taoloni ko'rish u zoti jalolaga nazar qilish hududlar jihad taraq turuqlar yo'llar idrok sabablari bilan bo'lmaydi mo'tazilalarning adashgan joyi shu mou'tazilalar mo'tazilalar ollohni ko'rishlikda hudud chegaralarga muhtojmiz shuning uchun ko'rolmaymiz deyapti biz aytyapmizki alloh taolo o'zini ko'rishligini qur'onda sobit qildi hadislarda mutavotir hadislar keldi biz iymon keltiramiz endi mo'tazilalar buni o'zlari tuzgan mezon bilan o'lchashdi va bu mezon xato o'sha xatodan chiqish uchun biz iymonimizni ollohning kitobi va qur'on hadis shariflariga yo'naltirishimiz kerak chunki alloh taolo o'zidan boshqa barcha yaratilgan narsalarni alloh taolo o'zi yaratdi barcha yaratilgan narsalarni hududini chegarasini belgilab qo'ydi ollohni u chegaralardan oliy ekanligiga dalillar keldi demak allohni ko'rish bor ihotasiz idroksiz ko'rish bor ko'rish mana shu misol bilan isbotlandi deyaptilar vala quvvata illa billah va qaul mana shu gaplarga ko'ra ollohni ko'rish ko'rish haqidagi gap ge va ilm hammasi sobit bo'ldi ollohni ko'rishligimiz sobit bo'ldi mana shu joyda bugun suhbatimizni tugatamiz ikki uch minut qoldi iftorlikka va bu ilmiyroq biroz suhbat lekin manfaati bo'ladi degan umiddamiz hal subhanahv taolo bu suhbatlarimizni bardavom foydali qilsin e, hali tugagani yo'q yana e, ro'a haqida idroh haqida davom etsak kerak keyingi suhbatlarimizda ham bularni asrdan keyin oz to'xtalib o'tamiz hah taolo barchalarimizni tutayotgan ro'zalarimizni qabul qilsin nabiy sallallohu alayhi vasallam ro'zadorga ikkita xursandchilik bor bittasi iftorga yaqin ikkinchisi jannatda deganlar hozir birinchi xursandchilikni boshida turibmiz ikkinchi xursandchilikda ham jannatda alloh taolo barchalarimizni jamlasin kechroq suhbatlarimizni inshaalloh davom ettiramiz bihamdik ashhadu an ilaha illa anta astag'firuk ilayk va robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh اهدت يا رب العباد وانتشت روحي